yo'qotilgan va qaytgan avtomashina narxlarining ikkinchi qismi 18 dekabr 2022 yil. Aga nech puldan qaytdi? Assalomu alaykum. Sharbdan qaytdi. 3700 bo'lsa beramiz. Yili nechchi? Yili 9. Telefon nomeringizni ayting. 99 lik. Ayting. 705. Aha. 19 703. Mana shu telefon nomeringizga aloqa qilasizlar. Shofir qo'ni mashinasi ekan mana. Yangi sayohatlar bilan boshlamoqchimisiz? China Motors kompaniyasi buni sizga taqdim etadi. 28 noyabrdan 28 dekabrgacha bizdan elektromobillar, minibuslar va yuk avtomashinalarini xarid qiling. Turkiya va Misrga bo'lgan 3 ta yo'llanmadan birini egasiga aylaning. Batafsil ma'lumotlarni pastdagi nomerlardan olishingiz mumkin. China Motors xatolari. Aziz obunachilar, Bek Buxoro kanalida kerakli bo'lgan reklamalarni ko'rishga davom etadi. Ana endi shu Qur'on kitoblari magazinimiz sizlarga yangi yil aksiyalarini e'lon qildi. Xo'sh, xohlagan Qur'on kitoblaringizni o'sha ota-onangizga, yaqinlaringizga sovg'a qilishingiz mumkin. Sizni nomingizdan uyingizgacha yetkazib beriladi. Musofirga yurgan aka-ukalarimiz ham yangi yilga uyimga kelolmadim deb xavotir olmanglar. O'sha agar ota-onalaringizga sovg'a qildirmoqchi bo'lsangizlar, ekrandagi telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Sizni nomingizdan ota-onangiz, yaqinlaringizga yetkazib beriladi. Qur'on kitob naborlari, undan tashqari aksessuarlar. Bek Buxoro kanalidan ko'rdim degan mijozga chiroyli qilib skidkalari bor. Ekranda telefon nomerlar. Xo'sh, Spark kelmoqda. Xo'sh, Cobalt'dan so'raymiz. Ayting. Assalomu alaykum. Ha, ha, davay, mayli aka. Sotuvga emas ekan. Aga nech puldan qaytdi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? 1800 dan qaytdi. 2018 4-chi pokoleniya metan 1.5 million ma'rifati bordi o'sha. Telefon nomeringizni ayting. 91-242-33-33. Kraska Stoza. Mana shu telefon nomeriga aloqa chiqamiz. Metani bor-a? Metan 4. Metan 4 avtomat korobka 18. Mana. Aga nechidan qaytdi? Assalomu alaykum. 8-7 dan qaytdim. Yil nechchi? 19. Mayli aka, salomat bo'ling. 19 8700 dan qaytgan. Aka nechidan qaytdi? Assalomu alaykum. 10000. Yil nechchi? 13 avtomatmi? Mexanikami? Ha, 13 avtomat mexanika 10000 dan qaytdi mana. Lacetti avtomashinamiz oq rangdagi. Ana endi kutamiz, xudo xolasa bir boshdan ola mashinalar serob. Harakat qilamiz, xudo xolasa, ovoq yetkarsa agar sotilgan va qaytgan avtomashinalarning 4 ta qismini ham syomka qilishga mana. E'tiborlaringiz, masalan, ko'rishlaringiz mumkin. Mashinalar mana hali serob. Shuning uchun kutamiz yaxshi niyatda. Lacetti'dan so'raymiz. Aka nech puldan qaytdi? Assalomu alaykum. 9200. Yil nechchi? 10. 10 telefon nomer aytsangiz ayting. Telefon nomer 97-lik. 97-lik? 855. Aha. 97-70. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Lacetti avtomat 2010 yil. Matizdan so'raymiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Nech puldan qaytdi aka? 3700 dan qaytdi. 3700 dan yil nechchi? 13. 13 telefon nomer aytsangiz ayting. 91. Ayting. 923 53 56. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasiz avtomashina egalaridan. Mayli. Nexia'dan so'raymiz. Sog'lang. To'g'ri, saqlamaylar bu kishi. Aka, assalomu alaykum. Nech puldan qaytdi aka? 5700 dan qaytdi. 5700 dan yil nechchi? 11. 11 telefon nomeringizni ayting. 99 lik. 014 2002. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Mayli aka, salomat bo'ling. Metani bormi? Metan. Aha, mayli. Lux Cansaner, metani bor. Aka, Nexia nechidan qaytdi? 4300 dan qaytdi. 4300 dan yil nechchi? 2007, mayli. 2007 4300 dan qaytgan. Nexia 1. Aka, Lacetti nechidan qaytdi? Assalomu alaykum. 7.5 yil nechchi? 11 telefon nomeringizni ayting. 97 lik. Aha. 170 49 49. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Qora Lacetti. Tiko nechidan qaytdi, aka? Tiko nechidan qaytdi? 28 yil nechchi? 99. Ha. Aka, nechidan qaytdi Nexia yaxshimiz? 7300 qilla bermaz. Yil nechchi? Yili 14-15. Aha, telefon nomeringizni ayting. 93 lik. 623-6902. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Metani bormi? Metani bor. Aka, Cobalt nechidan qaytdi? Assalomu alaykum. To'g'ri, nechidan qaytdi?
Tova assalomu alaykum. Nech puldan qaytdi? Bozorga bordi. Ha, mayli. Tova assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nech pul savdoni ko'rdi? 14600. 14600 ko'rdi, berilmadi. Yili nechchi? 22. 22. Telefon nomeri aytsangiz ayting. 18 km probek. Aha. 97 93'lik. Aha. 783. Aha. 0274. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqasizlar. Mayli, to'g'ri salomat bo'ling. Kisho spravka Cobalt 14600 ko'rgan, berilmagan. Akamatsiz nechini ko'rdi? Nechini ko'rdi? 3 nima? Yili nechchi? 10 Lux Cansaner 3000 ko'rdi, berilmabdi. Matiz. Aka nechidan qaytdi, assalomu alaykum? 16.5dan. 16.5dan yili nechchi? 98. 98-yil 16.5dan qaytdi. Mayli aka, salomat bo'ling. Mana Tiko. Tiko ham pul bo'libdi, haylagin. Aka nechidan qaytdi, assalomu alaykum? 20'dan. 20'dan yil neçi? 15. 15. Telefon numarayı açsayız ayet. 91'lik. 47. Aha. 0002. Bana şu telefon numarayı alak açık asla. Maylaka salamat dönes. Kapa. Aga neçiden kayıttı bu salamalık? 7 yarım yil neçi? 12. 12. Telefon numarayı açsayız ayet. 94'lik. Aha. 47. 0770. Bana şu telefon numarayı alak açık asla. Kara. Aga neçiden kayıttı bu salamalık? İman, nabrobden bu. Gurnu, nabas, Hanoka markası. Ha? Mazda. Mazda. Aga. To'g'ri, bu sotadigan emas. Ha, nima uchun sotib yuboramiz? Yo'q. Aga, nech puldan qaytdi, assalomu alaykum? 8300. 8300 dan yili nechchi? 2015. Telefon nomerini aytsangiz ayting. 93. 621. Ayting. 4171. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Mayli aka, salomat bo'ling. 4171 Nexia. Nechidan qaytdi Matiz? 5200. 5200 dan yil nechchi? 2014. 2014 mayli. 2014 5200 dan qaytgan. Matiz best. Ush. Matizdan so'raymiz. Aka nechidan qaytdi Matiz? Yaxshimisiz? 3300 dan yil nechchi? 10. Telefon nomerini aytsangiz ayting. Sotilgan va qaytgan avtomashina narxlarining ikkinchi qismi. Mashinalar ham ikkita darvoza ochilgan, aziz obunachilar. Xohlagani unisidan, xohlagani bunisidan bir tartibga chiqish yo'q. Aka nech puldan qaytdi Matiz? 5100. 5100 dan yil nechchi? 14. Mayli akajon, salomat bo'ling. 5100 dan qaytdi 2014. Aka nechidan qaytdi, assalomu alaykum? 10 dan 5.5 ga. Yili nechchi? 13. 13, mayli, barakasini bersin. Mana aka nechidan qaytdi, shoshmang, assalomu alaykum. 3000 dan. Yili nechchi? 10. 3000 dan qaytibdi. Mana. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Sotilgan faqat avtomashinalarning 3-qismi.